Dünyanı fakat ilim bilen zapt etiş mümkünlüğü bugünkü kunda hiç kimse sar etmez. İlimni çukur egallashning yo'li esa bitta kitob o'qish. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev mutolaa haqida fikr bildirib, jumladan shunday degan. Hammamiz uchun ayni paytda juda muhim ahamiyatga ega bo'lgan masala. Ya'ni kitobxonlikni kengayish va yoshlarimizni kitobga bo'lgan muhabbat bilan ularning ma'naviy immunitetini yanada oshirishga qaratilgan ishlarimizni yangi bosqichga olib chiqish vazifasi turibdi. Zomin tuman ko'zi ojizlar maxsus kutubxonasi yurtboshimiz tashabbuslari bilan 2017-yilda Jizzax viloyati ko'zi ojizlar maxsus kutubxonasi filiali sifatida tashkil etildi. Kutubxonaning asosiy fondi 1870 tani tashkil etib, shundan 1475 tasi badiy va sohaga oid, 212 tasi ko'zi ojizlar uchun maxsus kitoblar bo'lib, 108 ta audio lentalar, 75 ta audio disklarni o'z ichiga oladi. Kitobxonlarning umumiy soni 552 ta bo'lib, kitobxonlar 400 ta va ko'zi ojiz kitobxonlar 102 tani tashkil etadi. Ushbu kutubxonada kompyuter savodxonligi tashkil etilgan bo'lib, bunda ko'zi ojiz kitobxonlar audio formatdagi kitoblarni eshitish orqali o'zlariga kerakli ma'lumotlarni olishadi. Kutubxonada turli tadbirlar ham o'tkaziladi. Kutubxonada yana uy xizmati faoliyati tashkil etilgan bo'lib, bunda kutubxonaga kela olmaydigan kitobxonlar uchun xizmat ko'rsatiladi.